8-iyun haftaning panshanba kuni akalar juda chiroyli holatda sog'liqlar chiqib qoldi. Bitta ko'ringlarchi. Mana akalar o'sha sog'liqlar 2 tishdan 6 tishgacha bor bu yerda. Holatini ko'rib turibsizlar. Xo'sh akalar ichida qo'chqor yurgan ekan. Qochib qolganlari ham bor ekan. Mana holatini ko'rib turibsizlar. Bitta ikkitasi turibdi. Mana ko'zchasi ham bor. Xullas akalar, ekranni pastda telefonimni qoldiraman. Egalariga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Qo'ylarga gap yo'q akalar. Mana qo'ylarning holatini ko'rib turibsizlar. Manzil Namangan viloyati Kosonsoy tumani. Xo'sh, Jar mahallasi turibdi akalar. Qo'ylar juda bo'la oladigan qo'ylar ekan. Qochqorni alohida kelishiladi. Qo'ylarning narxi har bir donasi 6 million 900 ming so'mdan har bir donasi kami bor akalar. Mana qo'ylarning holati. Qochqor alohida kelishiladi. Narxi mana qo'ylar.